Assalomu alaykum, MTV ning qadrdon muxlislari. Xayrli kun aytinglar. Muxlislar, bilasizmi, bugun men shirchoydan 2 hissa ko'proq ichaman. Nega endi tinchlikmi? Ishimga qaraganda shirchoy mushaklarni chiqarishga yordam berar ekan. Ha, gap bu yoqda deng Otabek. Bahor kelib, kunlar isiy boshlagach, darrov mushaklaringiz haqida o'ylab qoldingizmi? Ha, yoz faslgacha ko'proq shirchoy ichib tursam, keyin ko'rasiz. Amerika Qo'shma Shtatlarida o'tkazilgan Arnold Classic o'sha bodybuilding chempionatida chempionlikni qo'lga kiritgan Mikhail Valinkindan ham o'tib ketish niyatim bor. Niyatingizga yetingi Otabek, lekin chichorani xomsanayapsiz. Nega endi? Yaxshi niyat yarim davlat dedi dono xalqimiz. Sendan harakat, mendan barakat degan naql ham bor, buni sizdan chiqarmang. Mikhail Valinkin bu natijaga qancha vaqt mobaynida erishgan bilasizmi? Ochig'ini aytsam, aniq bilmayman. U yillar davomida tinimsiz o'z ustida ishlab, mana shunday natijaga erishgan Otabek. Siz bo'lsa, agar sal kech qolsam, bitta shirchoy tayyorlab tura olmaysizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Hozir yana chuqurlasak, urushib qolishimiz mumkin. Keling, qo'ying, yaxshisi ko'rsatuvni boshlaylik. Lekin Otabek, sizning gaplaringiz ochig'i meni hayratga soldi. Shirchoy ichib, muskullarni ishiraman degan gapingiz. Darvoqa, bugun dasturimizda kim mehmon bo'ladi, bilasizmi? Bilaman, albatta. Mikhail Valinkin va u agar sizni bu gaplaringiz eshitsa, rosa kulsa kerak. Ha, demak, men kabi mushaklarni ishirish niyatida bo'lgan muxlislarimizga, teletomoshabinlarimizga bugungi dasturimiz yanada qiziqarli bo'lsa kerak deb o'ylayman. Biz hozir fitness daqiqaga navbatni e'lon qilish niyatidamiz, mana muxlisi. Hozir fitness daqiqa mashqlarini men astoydil bajaraman, lekin siz o'tirasiz. Bu boshqa gap, Otabek. Fitness daqiqa bizda. Marhamat, bajaramiz. Azizlar, barchangizga a'lo kayfiyat tilagan holda shirchoy dasturini davom ettiramiz va va'da qilgan mehmonimiz ham qadam ranjidiyaptilar. Demak, tanishing. Taniqli sport yulduzi, jahon chempioni, Arnold Classic bellashuvining mutlaq g'olibi chempioni Mikhail Valinkin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Rahmat. Mikhail, sizni ko'rib juda ham xursand bo'ldik va eng avvalo beradigan savolimiz shunday. Suhbatni rus tilida olib boramizmi yoki o'zbek tilidami? Farqi yo'q. Qiyin bo'lmaydimi o'zbek tilida? Bo'lmaydi. Bemalol so'zlasha olasiz, a? Bemalol. Bo'ldi, kelishdik, unda o'zbek tilida olib boramiz. Avvalo sizni mukofotlar bilan va g'alaba bilan chin yurakdan yana bir bor muborakbod etamiz. Rahmat aka. Mana shu keling, g'alaba nashidasi bilan, g'alaba taassurotlari bilan o'rtoqlashsangiz suhbatimiz avvalida. Bu musobaqa juda ham qattiq tayyorgarlik ko'rdim. Arnold Classic tayyorgarlik boshlagan paytimda juda ham katta motivatsiya oldim. O'zimga maqsad qo'ydim. Mana shu o'zimga mani orzuim edi shu Arnold Schwarzenegger borib, mana shu o'zi agar meni tabriklab, chunki shunaqa afsonaviy odam. Bu любой bodybuilderda orzu. Qolaversa, Mikhail, siz uchun Arnold Schwarzeneggerni sahnaga chiqib kelgani kutilmagan holat bo'lgan ekan. Chunki bizda yarim bosqichda bizda vazn toifasida juda ham ko'p odam edi. O'shandan faqat 5 ta odam finalga o'tgan. Bizlar finalga o'tayotgan paytimizda meni o'rtaga turg'izib qo'ygandi i hammani men bilan sравниvat qilishgan. Hammani almashtirgani meni o'rtada qoldirishgan. O'shanda menga ham ishonch berdi. Birinchi o'rin qo'lga kiritolishim. O'rtada turishingizda o'zi yo'q, a, ishonch berdi. Chunki hammani almashtirgani meni o'rtada hech qayerga tortmasdan bitta joyda hamma men bilan solishtirgan.
o'shandan keyin borib yana bir kun kutganman, o'sha keyingi kun musobaqa borishini tun bilan uxlamaganman. Hayajon kuchli. Endi hayajon. Lekin juda ham o'zimga ishonganman, chunki botdan ketishdan oldin xotinimga va'da berib ketganman, mana ko'rasam men boraman. Arnold Schwarzenegger o'zi menga sovrinni qo'limga beradi. Men unga chopon kiydiraman, bayroqimizni ko'tarib, bitta rasmni chizamiz, u tarixda qoladi deb va'da qilib ketganman. I mana xudoga shukr, amalga oshirdik, faqat chopon kiydira olmadik. Bizani vitse-prezidentimiz chopponni mashinada qoldiribdi. Endi bizda chunki hamma musobaqasi bir kunda o'tgandi, bo'ta strongman ham bir kunda, mass wrestling ham, bodybuilding ham hamma joyga ulgurmagani uchun mana shu xayolni chiqib ketgandi. I mana shunaqa mutlaq g'olib bo'lishini hech kim kutmagan, hech kim bilmagan, o'shaning uchun ham qoldirib ketgan. Lekin u mening planim edi. Plan maqsadingiz edi. U mening plan bo'yicha chopon kiydirish edi. O'shanda menga Arnold Schwarzenegger so'raganda, "Where are you from?" deb so'raganda, "Qayerdansan?" deb so'raganda, men O'zbekistondanman deb tanishtirsam, mendan so'radi, "Necha yildan beri shug'ullanasan?" deb. Endi men hozir bilmayman, agar hozir просто qanaqadir harf bersam, keyin yana davom etib ketadi, yana qanaqadir savol bersa javob bera olmay qolaman, chunki ingliz tilini bilmayman-da. И tinchgina boshda aytganim yaxshi dedim. I don't speak English desam, yana mikrofon tutib qo'ydi. Butun zaldagilar, bir aldamasam, bir 100-200 ming ta odam bor edi. Butun dunyodan kelishgan ekspoga musobaqalarni hammasini to'xtatib qo'yilgan, sahnaga faqat hamma televideniyaga, mashhur televizorlarga bizani sahnamizdan chiqarib qo'ygan. O'shanda so'ragan necha yildan beri trof qilishini, shunday ozgina turdim, jajjit bo'lib qoldi, ham kutyapti nima deganda. I don't speak English desam, shunaqa vooo, vanna bo'lib ketdi. Hangoma qilib berasizda? Shunaqa edi. И biza mana shu yarim, bizadan oldin to'rtta kategoriya chiqib bo'lishgandan keyin biz eng og'ir kategoriya bizaniki 100 dan oshuv ochiq kategoriya deb hisoblanadi, eng og'ir kategoriya deb hisoblanadi. Bizani prizvonniy programmamizdan ham tez-tez kesib tashladi, chunki Arnold Schwarzenegger kelganmi deyman deb bizani tez-tez o'tkazib yuborishgan. Shunday pastga tushgandan keyin tepaga qarasam Arnold Schwarzenegger yuribdi. Keyin bizani hammamizni tabriklab, уже xursand bo'ldi. Arnold Schwarzenegger o'zi qo'li bilan meni qo'limni ushladi. Endi bir hafta yumayman yani. Hayvonni shunaqa narsa o'tib ketyapti. Endi bu so'zlar bilan aytib berish juda ham qiyin. Ko'p emotsiyalarim bor edi. Mutlaq g'olibi deb meni familiyam bilan ismini aytgandan keyin o'zim ham kutib turdim. Chunki birinchi o'rinni olishim. Buncha ishonch qayerdan oldingiz, Mixail? Chunki men targ'ib boshlagan paytimda men bilganman kuchli tomonlarimni i o'sha kuchli tomonlar bilan yutib ketishimni deb ishonganman. Chunki men ko'p mana shu kardio qilayotgan paytimda ko'p videolarni ko'raman, Mr. Olympiadagilarni ko'raman i ularning kriteriyalarini bilaman, kuchli tomonlarini. O'sha kuchli tomonlar bilan yutib ketganman. O'rganib chiqqansiz demak. Otabek, bilasizmi, hozir mana ochiq o'zim suhbatni rus tilidami yo o'zbek tilida olib boramizmi deb aytib qo'ydim-u, lekin biroz xijolat bo'lyapman. O'zbek tilida shunaqa sof gapirishlarni ko'rib havasim kelyapti. Sizni ayrim san'atkorlarimizga o'rnak qilib ko'rsatsa arziydami menimcha? To'ppa-to'ri aytasiz. Lekin keling, Muxlisaxonim mavzudan chetlashmagan holda savollar bilan murojaat etishda davom etsak. Yo, Otabek, yaxshi. Keling, siz o'zingizni qiziqtirgan savollarni bering, men esa o'zimni qiziqtirgan savollarimni beraman. Aytingchi, Mixail, mana shu Arnold Classic tanlovida ishtirok etish uchun nechta mamlakatlardan ishtirokchilar kelishgan? Butun dunyodan kelishadi. Bu federatsiya 198 ta davlatda registratsiya qilingan, 198 ta davlatdan kelishadi. Juda ham ko'p sportchilar kelishadi. Mana shu 30-chi yil bo'lgani uchun, yubileyni bo'lgani uchun juda ham ko'p sportchilar kelishgan, juda ham ko'p avvalgi yilda yutganlar ham kelgan bo'lsa kerak. Muxlislar kelishgan. Aldamasam, bir o'tgan yili 18 ming ta sportchilar ishtirok etgan. 18 ming. Bu yil esa 25 mingga yaqin sportchilar butun dunyodan kelishgan. Qarang, 25 mingta ishtirokchi. Mixail, eshitishimizga qaraganda bolaligingizda taekvondo bilan shug'ullangan ekansiz, shu rostmi? Rost. Men o'z kichkinaligimdan har xil sportlar bilan shug'ullanganman. Shu taekvondo bilan ham shug'ullanganman, kickboks bilan ham shug'ullanganman. Mana shu mening xobbim bo'lgan, juda ham yaxshi ko'raman. Haligacha o'zim fizik
форма ушаб турш чун салтерда зал гет чуб салтерда вот прама жидем казакарды хархл видео ланы скачат клардым пауза босы босы кана кот кенеген шунан карап озмалкин стадион ге бору органардым чардым чиланым сынарды лабланым йорларды леген бары бурташ геним йо чунки адреналин яш корама и хайотумда нафакат спорта ваши хайоты лидер болышке харекет клардым и yutqazishi yoqtirmasdim. Endi Mixail, siz juda erta boshlagansiz. Qarangki, bolaligingizda ham butunlay siz sportga sarflab yubordingiz desak, adashmagan bo'lamiz. O'zi umuman boshqa bolalarga o'xshab bir o'yinlar o'ynashga, koptok tepishga, sho'xlik qilishga vaqtingiz bo'lganmi? Yo'q, men futbol ham juda ham zo'r o'ynardim. Aytaman, lider bo'lishga harakat qilardim. Hamma joyda birinchi bo'lishga harakat qilardim. Futbolda ham eng zo'r o'ynardim. Endi maqtashmas, basketbolda ham eng zo'r o'ynardim. Tennisda ham zo'r bo'lsa kerak. Ya, tennisda hech kim to'masdi. Eng tez suzardim, eng tez yugurardim, eng ko'p tortardim. Sport uchun tug'ilgan ekansiz o'zi. O'zi ertalab turib, hamma bola uxlayotgan paytda soat 5 da turib, biz ham shu uchun lagerga borsak ham yoki mana shu o'zimizda didomda bo'lsak ham, ertalab turib, soat 5 da turib, yugurib, turniklarda tortilib, ajmanilar qilib, har kuni trenovka qilardim. Azizlar, yaxshi kayfiyat hamrohingiz bo'lishini tilagan holda shirchoy ko'rsatuvda davom etamiz. Studiyamizning mehmoni Mixail Valinkin. Adashmasam, ko'p mamlakatlarda sayohatda bo'lgansiz. O'sha sayohatlar jarayonida taxmin qilyapman, sezyapman, qay biri eng esda qolarli bo'lgani. Lekin keling, o'z zaboningizdan eshitsak. Eng esda qolarli. Eng esda qoladigan Avval boshqa qayerlarda bo'lgansiz va keyin esda qolarlisiz? Qozog'istonga chiqqanman, Moskvada bo'lganman. Hindistonda bo'lganman, Tailandda bo'lganman, Butan degan Karalestvada bo'lganman. Keyin Mongoliyada bo'lganman, Koreyada bo'lganman i mana shu Amerikaga ham borib keldim yaqinda. Eng esda qoladigan shu sayohatimiz Amerikada bo'lsa kerak. Juda ham esda qoladigan bo'ldi i ham mana shunaqa YouTube'lar bo'ldi. Eng zo'r sayohat deb hisoblayman. Buni esdan chiqarib bo'lmaydi albatta. Mixail, Xitoyga bormagansiz a? Yo'q. Keling, hozir yaxshisi biz siz bilan birgalikda dasturimiz davomida g'oyibona bo'lsa-da Xitoyga yo'l olamiz. Bu g'oyibona sayohatimiz davomida sizni bir sinovdan o'tkazamiz, bilimlaringizni sinab ko'ramiz, Xitoy borasida bilimlaringiz qay darajada ekanligini. Mana birinchi sinovimiz mana shu globusdan boshlanadi. 10 soniya biz vaqt beramiz. Mana shu 10 soniya vaqt ichida bizga Xitoy mamlakati qayerda joylashganligini topib berishingiz kerak. Tayyormisiz? Tayyorman. Yaqin olasiz. Muxlisiga salom. 1 2 Eng katta. Mana azizlar qarang. 2 soniya ichida haqiqatan da bir rekord natijani qo'lga kiritdilar. Eng kami 4 soniya bo'lardi Otabek. 2 soniyada. 4 soniya. Yo, oldindan qarab oldingizmi? Ko'rib oldim, to'g'risini aytsam. Aylantirayotgan payt. Ha, yaxshi. Ancha mushib pishiq ekansiz. Sinovlarimiz davom etadi. Otabek, suratlardan ko'rsatishingiz mumkin. Siz bizga Xitoy bayrog'ini aniqlab berishingiz kerak. Qaysi birisi? Birinchisi. Barakalla qarang. Bu ham savolimizga to'g'ri javobni topdilar. Aytdilar-ku, o'zimga bo'lgan ishonch kuchli. Men faqat g'alabaga erishaman deb. Navbatdagi savol quyidagicha. Xitoyda qaysi qush omad timsoli hisoblanadi? Qaysi qush omad timsoli hisoblanadi? Variantlar: humo qushi, kabutar, ko'rshapalak, oddigina kapalak. Humo qushi bo'lsa kerak. Humo qushi bizda baxt va ajoyib omad qushi deyishadi, lekin xitoyliklardachi? Javobi juda ajoyib, g'aroyib, lekin bilmayman, to'g'risi. Mayli, bilib olishingiz mumkin, ko'rshapalak edi. Ko'rshapalak ularda omad ramzi. Lekin quloqqa g'alati eshitiladi, o'tib. G'alati haqiqatdan-da. Xitoyga bormaganman, chunki o'shaning uchun ham bilmayman. Borgan davlatimdan u buni so'raganingizda balkim yaxshi. Bugun endi biz axir bormagan mamlakatingizga g'oyibona sayohat qilyapmiz, chunki savollarimiz bisyor. Navbatdagi savolga o'tamiz. Quyidagi ixtirolardan qay biri qadimgi Xitoyda yaratilgan? Ruchka, soat, kompas, qalam. Adashib qolsak bizga nima yordam beradi? O'rmonlarda yoki dengizda? Kompas. Demak, savolning javobi qanday ekan? Kompas. Yashang. Bu safar to'g'ri javob topdingiz Otabekning yordami bilan. Mayli, yana bitta savolimiz qoldi. Keyingi savol: Xitoyda quyidagi muammolarning qaysi biri dolzarb? Samolyot yetishmasligi, avtomobillar tirbandligi, maktablar yetishmasligi. Avtomobillar tirbandligi bo'lsa kerak. O'ylab ko'ring, balki maktablar yetishmasligidir. Balki samolyotlar yetishmasligi, chunki odam ko'p-ku.
Samolyotda ichsa kerak. Endi yo'q, to'xta, endi qaysi birimizni qolamiz? Ikkinchisida. Ikkinchisida avtomobillar tirbandligi. Barakalla, to'g'ri javob edi. Bilasizmi, Xitoyda avtomobillar bilan bog'liq bo'lgan tirbandlik, buni qarangki, uzunligi hattoki ba'zi vaqtlarda 100 kilometrgacha yetar ekan. Ana shunday tirbandlik Pekin va Mo'g'ulistonni bilan bog'lovchi yo'lda yuzaga kelgan edi. Bu tirbandlik naqd 11 kun bartaraf etilgan ekan. Otabek, Mikhail, aynan mana shu Xitoydagi bu kabi muammolarga chek qo'yish maqsadida uchar taksilar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilyapti. Bir paytlar fantastika filmlarda osmonda uchib yuradigan apparatlar endi bizni real hayotimizda uchramoqda. Balki kelasi safar siz musobaqaga Xitoyga borganingizda ajab emas, uchar taksiga o'tirib qolsangiz. Mana aziz tomoshabinlar va nihoyat ko'rsatuvimizning yana bir qiziq nuqtasiga yetib keldik. Demakki, bugun biz haqiqiy pahlavonlar nonushtasini tayyorlaymiz bugungi mehmonimiz bilan birgalikda. Ha, Mikhail, bugun bizga pahlavonlar butqasini tayyorlab berasizmi? Yo'q, bu mani firmini ovqatim. Har doim parkda o'tgan paytda albatta kunimni shu ovqatdan boshlayman. O'shani bugun sizlarga ko'rsatib beraman. Demak, qog'oz ruchka olib olish yodingizdan ko'tarilmasin. Va mahsulotlarni sanab o'tsangiz. Bizaga 5ta, 7ta tuxum kerak bo'ladi. 10ta, 15ta shakar o'rni bosuvchi mahsulot kerak bo'ladi. 100 gram, 150 gram ovsiani bo'tqasi ham olivka yog' kerak bo'ladi. Yaxshi, agar buni o'rniga oddiy shakar ishlatsa ham bo'ladimi yoki aynan shakarni o'rni bosuvchi bir mahsulot ishlatsa? Oddiy shakar ham ishlatsa bo'ladi, lekin parhez qilayotgan paytda shirin yeb bo'lmaydi, shakar yeb bo'lmaydi. O'shaning uchun biz shakarni o'rni bosuvchi mana shu mahsulotni ishlatamiz. Bo'ldi. Demak, jarayonni birinchi nimadan boshlaymiz? Tuxum chaqamiz. Mikhail, siz o'zi uyingizda oshxonaga kirib turasizmi? Vaqtingiz bo'ladimi? Albatta, men oshxonadan chiqmayman. O'zimga o'zim ovqat pishiraman. Xotinimga ham ishonmayman, hech kimga ishonmayman. O'zim xohlaydiganimda hech kim pishirib bera olmaydi bar ovqatni. Go'shtni ham o'zim pishiraman, boshqa ovqatlarni ham o'zim pishiraman. Demakki, bundan kelib chiqadiki, siz faqat va faqat parhezbop mahsulot iste'mol qilasiz ovqatda. Albatta, u musobaqa tayyorgarlik ko'rayotgan paytimda, именно mana shu sushkada bo'lgan paytimda o'zimga o'zim ovqat tayyorlayman i parhez qilaman. Lekin mana siz ham do'stlaringiz bor. Qolaversa, o'zbek ulfatlaringiz ham ko'p desak, adashmagan bo'lamiz. Ular bilan choyxonalar borib turasizmi, bilmaysizmi? Albatta, haftada bir marta dietani buzib turaman. U chunki men to'roy musobaqaga to'roy qolganda parhezni boshlayman i 2 oy qolguncha mana shu 2 oyni dietani buzib turaman. Haftada bir marta xohlagan narsamni o'zim yeyman bir mahal. Bir mahal. Jarang qilishimiz davomi kun bo'yi bilan yanada parhez qilib ketaman. Mikhail, bilishimizcha siz hattoki o'z qo'lingiz bilan o'sha mant tayyorlashni ham bilar ekansiz, xonim qilishni ham eplar ekansiz. Rostmi? Bunaqa ma'lumot qayerdan eshitdingiz, Otabek? Rostmi shu? Shu, mana endi eshitmayman. Jamili taomlarni yaxshi ko'raman, lekin o'zim milliy taomlarni pishirishni bilmayman. Qozon qop qila olaman. O'sha yil lekin hech qilib ko'rmaganman. Lekin qozon qop juda ham shirin chiqadi. Biz ham bu oq sulozni olamiz, chunki sarig'i ichida ko'p yo'q bo'ladi. Sarig'ini qo'shish mumkin emas. Sarig'ini qo'shamiz, o'sha 7ta tuxum ichidan bitta dona sarig'ini olamiz. Oilangiz haqida gapirib o'tsangiz, turmush o'rtog'ingiz, farzandingiz. Meni juda ham yaxshi ko'radigan rafiqam bor. Bitta farzandim bor, qizim bor, Mishel degan ot qo'yganmiz, yaqinda tug'ilgan, oktyabr oylarida. Juda ham yaxshi ko'raman oilamni, men uchun oila bu birinchi o'rinda turadi. I mana shu hamma qilayotgan ishlarimni, mana shu yutuqlarimni oilamni kelajagi uchun qo'yaman. Mikhail, bilasizmi, sizdagi insonlarni o'sha gavdangizga qaraboq hayiqib turishadi-da. Oilada qanaqa insonsiz? Jahldormisiz? Ayoliz sizdan o'sha bitta qarashingizdan qo'rqib turadilar? Mani ayolim juda ham baxtlilar. Har doim menga rahmat deydi, Xudoga rahmat deydi, именно men uni eri bo'lganligim uchun. Bizda menimcha janjal ham bo'lmasa kerak. Keyin unchimchiga ovozlarini chiqarmasa kerak. Xo'p bo'ladi desa kerak. Nima desiz, a? Yo'q, endi hammada bo'lib turadi, biz ham urushib turamiz, lekin unaqa chuqurlashib ketmaymiz.
Şu ikide dona çıktı, bu menge atarken mi? Bitti dona çıkıyordu, ben ikide dona çıkıp aldım, yani alıp oturduğumuzu. Ana endi menimcha ofsiana. Tuxumni chaqib o'tdim. Endi ofsiana qarshamiz to'kamiz. Shuni butunligicha. Shuni butunligicha hammasini to'kamiz. Xo'p, Mikhail, jarayonda davom etamiz. Navbatdagi bosqich. Hozir mana shu shakarning o'rnini bosuvchini olamiz. 1 2 Ha, donalab solinadi. Buni ham sanab solish kerak. Juda ham shirin, har bitta mana shu bitta dorichasi bitta choy qoshig'iga shirinlik beradi. Ya ozgina qo'shish kerak bo'lsa. Ozgina qaynagan suv solamiz-da, buni eritib olish uchun. Bo'lmasa o'zini shunda o'stasak erimaydi. Shakarimiz eridi, buni botga to'qib qo'yamiz. Keyin hammasini aralashtirib olamiz. Qopqog'ini yopamiz. Sportsmenlar non iste'mol qilishadimi yoki yo'q? Sportsmenlar non iste'mol qilishadi, lekin bodibilderlar mana shu musobaqalarga ko'rayotgan paytda yog'li narsa yemaydi, shirinlik yemaydi i mana shu выпечкаларни, мошин. А, хамрли таомлар йўқ. Ҳам йешмайди. Ертелабки нахорга ошларга бориб туришадими? Энди у Шахсан ўзингиз дейлик. А, мусобақа йўқ бўлган пайтда албатта бориб турамиз. Мусобақада мусобақа таргалик бўлган бўлсак, узр сўраймиз. Бораймиз. Демак, ертелабки нон устига Михаил ўша йоғликқина бир қалмоқ билан иссиқ патрнон. Спортсмен бу нон устидан воз кечадими? Бизда энг қийини мана шу бизнинг спортимизда пархиз деб ҳисобланади. Жуда ҳам қийин, чунки ҳаммасини воз кечасиз, фақат битта овқатни ҳар куни ешисизга маҷбурсиз. Ё мол гошти ёки балу ёки тов. Фақат гошт ешисиз керак. Гошт мумкин, а? Фақат гошт. Бизнинг диетамиз шунинг гоштдан иборат асос. Яхши, фақат ўтовлан деганлардаги сабзавот эмас экан-ку муҳими. Энди фақат гошт билан сабзавот, лекин ширинлик келиб туради, мана шу йоғли нарса йегис келиб туради одам, лекин сабрли бўлишимиз керак, нафсимизни тегиб, мана шу мақсадимизга еришимиз шарт. Демакки, бу спорт сизни сабрга ҳам ўрғатди-да, ўз-ўзидан. Албатта. Дарвоқа, Михаил, автомобилларга ҳам қизиқ турасизми? Албатта. Севимли автомобил русмингиз қайси? Chevrolet. O'zimizaniki albatta. O'zingiz avtomobil boshqarasiz, to'g'rimi? Albatta. Qanday rusumdagi? Gentra haydayman. Juda ham zo'r mashina, menga juda ham yoqadi. Demak, tovamiz qizida va unga yog' solsak bo'ladi. Albatta, ko'p emas, faqat nomiga. Bo'ldi, yetadi. Bu zaytun moyi? Ha, zaytun moyi ishlatamiz, chunki biz parkiz qotgan paytda boshqa moyi ishlatib bo'lmaydi. Xolesterin bo'ladi, biz uni iste'mol qilamiz. Ozgina qo'yib olamiz. Ana, qiziqarli jarayon boshlandi. Mikhail, sport ustasini bir kunlik kun tartibi qanday? Ya'ni bir kunda nimalarni bajarasiz? Qayerlarga borasiz? Aytdim, musobaqalarga ko'rayotgan paytimda hamma ishlarni yig'ishtiraman, hamma mana shu dam olishlarni o'rtoqlar bilan u joylarga borishlarni yig'ishtiraman. И asosiy vaqtimni, butun hayotimni, butun vaqtimni mana shu tayyorgarlikka bag'ishlayman i mani kunim shu faqat zalda i oshxonada i uyda oilam bilan o'tadi mana shu to'roy davomida. Uchta bosqichda bo'lar ekan-da, to'g'rimi? Shunaqa. A siz masalan musobaqaga tayyorlanyapsiz deylik, lekin siz aynan o'sha trener sifatida ham faoliyat yuritasiz. Shunda trenerlik faoliyatingizga chek qo'yiladimi yoki baribir targ'alik ko'rayotgan paytda chek qo'yiladi, chunki agar men shogirdlarim bilan ishlab, mana shu ularni ularga trenovka qildirsam, o'zimga vaqt ajrata olmay qolaman i o'shanda ham formaga ta'sir bo'ladi. Sekin aylantirib olamiz. Juda ham ishib chiqarkan, Otabek, bir qarang. Ikki tomondan qovuramiz, bu pirogga o'xshab qoladi juda ham. Oh. Juda ham yoqimli chiqadi, xuddi botqaga o'xshab. Juda ham shirin, shirin narsa chiqadi, shunaqa pirogga o'xshaydi, har doim mana so'rashadi nima ekaniga. Mana azizlar, va bugun biz aynan o'sha sport yulduzini nonushtasidan bahramand bo'lib ko'ramiz. Siz ham sport yulduzlardek o'zingizni his qilishni istasangiz, unda mana shu nonushtani uyda hoziroq tayyorlab ko'rishingiz ham mumkin. Mikhail, uy yumushlarda qandaysiz? Kran buzilib qolsa deylik, biror lampochkani almashtirish. Bu endi har bir erkak kishini qilish kerak deb hisoblayman. Masalan, bajarasiz, to'g'rimi? Albatta. Uyda любой ish qila olaman. Va nihoyat sanoqli soniyalardan so'ng aziz tomoshabinlar, foydali nonushta sahifasida biz bugungi mehmonimiz siz uchun tavsiya etayotgan foydali bo'lgan nonushtani tatib ko'rishimiz mumkin bo'ladi, chunki tayyor bo'ldi. Albatta, buni hozir kesib o'tamiz. Ortadan olib, likopchalarni tayyorlab turaman. Va eng muhimi, parhez bormi? Parhez bormi? Ko'rinishdan xuddi bir semirtiradiganga o'xshaydi.
Михаил, олдында яна қандай мұсабақалар күтмақты сізді? Сіз мана бойыгені сұхбатымыз давамда айнан ақырген мұсабақа қақыды төліп, ташып, япыр дейсі ва бұ бір өмірге ядымды қоладыған бір хуадиса дейдіс. Яна олдында қандай бір ерек мұсабақа кетергелі көріпсіз? Хазыр машу IFBB Pro профессионал бойыганым үшін, машу профессионал, который қошылыганым үшін, мамын енді Өзбекистан чемпионатыда, Осы чемпионат, Жохон чемпионатыда машу любительский чемпионат для иштрок этого мимен. А если иштрок это сам, манда машу именно могу статусуну, IFBB Pro ну обкоешано. Вот. Мен енді фақат профессионал орасыда мұсауға шығышы мүмкін. И фақат енді Америкада болады. Хозырғы ниятым, ана Худо қоласа, Мистер Олимпия деген турниріміз болады. Бұл бодибилдинг ән юқары чоқысы деп сопланады. Ошенге Худо қоласы тәргәді қорымақшы мән. И онға шығышы үшін мәнге квалификация керек болады. Квалификация ол үшін мен бал ешім керек. Қанда еғалады бал? Машу Америка Қошма Штатларыда 200-ден артық мұсабақ отызылады елді оғамында. Озымге күлей болған мұсабақаларын тәрләп. Ошанда іштірақ етсіз? Ошанда іштірақ етсам и топ 3-ке кірсам. Ошанда менге етарлы бал болады. И ошанда квалификация Олимпияға берілады. И ошандан кейін Олимпияға тәргәлі көрішім мүмкін. Оған тілап қорамыз. Михаил, айнан үшбу бодибилдинг тәләшізге нема түртке болген, нема сабап болген? Мен жүнгі қайатымда кетенелігімден бері спорт білін шуғыланып кегеме, имашу мехірболинг ұйдан шыққан пайтымдан немады білін шуғыланышым керек еді. И ошанда біз аны районымызда тренажерлы зал бар еді, ошанге барып тренировка кегеме, и бірінші бартыдан машу атмосфераны, машу тренировканы, и именно машу бодибилдинг тегішілі болген атмосфераны сев қойғанма. Ошандан кейін бір әрім елчі тренировка қырғанынан кейін, азығында форма қырғанынан кейін, бір мәртті мұсабақы шығып бар едіп ниет қырғанма. Енді мән қайымында қан, ұлтта Мистер Олимпиадаға баса кереді болу едімде. Барып күші болмаса, қамасы білен расымен түшіп келемен деген мәнді. Декен барып, бірінші мұсабақадан, машу юниорларын ечіде, бірінші мұсабақадан бірінші орынды қолы кіріптім. Шу білен, шу бодибилдингді яна ем қатқы сеу қолдым. Ошандан кейін бұтын қайотымы, бұтын уақытымы именно машу бодибилдингге бағытладым. Ошам, соғып қолмаса. Михаил, айнан бір нәрсе қызықтырады. Бодибилдинг білен шуғылланыш яш тәлейді ма, екі ек ма? Нече яш кетші шуғылланыш мүмкін? Бұл бізден спортымыз яш тәлемейді. Любо уақыты бошлеса болады. Ва, демек ке, ұшы спорт майданадан кетші яшыған белгіленмеген? Ана енді, Михаил, тәтіп көрші жәріялары. Олей, мархамат. Үйді бейім олал ұз ашқаныңызды тәйірлі еді гәнге оқшап шыққан мүмкін, екі ек, қазір тәтіп көріп, бұны айтып отасыз. Олей. Біз ісі тәміге бақа береміз. Бәр бақы нанышнығы әткелер болса, яқымын ішіне қаталап қоламыз. Әвсеңі қашымыз тәл көпірау болып қапты. Тәл құрыру өтшіқті деген. И шакарымыз әмсел қамыра болып қапты деген. Азығының бөсірім ұқшапты. Бірекен тәмі өзгәчі. Торсын әтсем, мен бірінші мараты бөш. Бұндай тәмін әстемал қылшым. Қолызды әрт көрмасын, жүдей әмшірін, жүдей әмәзәлі. Ва ақырғачы еп қойын, чүнкі қазір сізі бір сынауымыз күтмақты, Михаил. Айнан махарат майданчасыға тәкліп етмақчымыз. Демек, бақуатырақ еу олышын керейген. Манайызлар, біз чемпионымыз Михаил Валынкемлен біргәліктен махарат майданчасыдамыз. Бұ бейчізге мәс әлбәтті ата бек. Тор айтасыз, ва қазір дарвақы бізді метр бар, сіздің бицепсларыңыздың ұлчап көрішінен бір рейжеләштірді, әгер қаршы болмасаңыз. Ота бекер, осы қызық епті бүнге, мәне. Чүнкі байдасыңыз... Сен жоғызмам ұлчамай кәмі, қоз енді білі оларды, не сантиметрлігі. Йоғы. Демәк, әзіз сілтем ұшымелер, бар чингіздің қоқылығыңыз осыды, Михаил Валынкенің бицепсларын Алтмыш бір, хатта кей. Өзі Михаил қанчы болшы керек? Норма бойчы. Нормасы ел бұл? Нормасы ел? Қанчы? Безі сұрғат кәрімізді, чүнкі қазір интернет іштімай тармақыларды көріпіміз, жүдейім
katta qizarib ishib ketganlar hattoki yo bizaniga proporsionalni bo'lish kerak, badanga mos bo'lish kerak, joy katta bo'lish kerak emas, kichkina ham bo'lish kerak. Endi bilasizmi Mikhail Boya, siz kelishingizdan avval Otabek men shunaqa bir mashq qilamanki, hatto Mikhaildan ham o'tib ketaman dedilar-da. Keling, yaxshi siz ularni, muskullarni o'lchab ko'ring. Yo, endi aytsam shular 61. Yo, ko'rsatuv avvalida gapirdingiz Otabek. Yo, men harakat qilaman dedim axir. Mayli, mayli harakat, Mikhail, keling. Shu ish amalga oshiring. Xo'p. Bek. Endi men qanaqa Otabek? Kostyumim ham yordam beradi, kamitdan. 46 ekan. 46. Yomon emas, endi. Yomon emas, zo'r. Bundan ham battar bo'lishi mumkin edi-ku, degan savol bo'ladi. А, Михаил, сіздік дәрежеге, сіздік нәтижеге етішілері үшін немалар қылшылар керек? Қанша мехнат керек? Нафақат мен үшін, бәлкі экран орты томашы қылеткен етошыларымызге бір қандай тәпсілерін беріп өткен болардыңыз? Бірінші навбатта бұл залғы чықшы керек. Икінші да бұл дисциплина болыш керек. Егер дисциплина болмаса, результатлайым. Natijayam bo'lmaydi uni. Endi tartib-intizom deganda haftasiga 3 marta chiqqandan keyin har doim mana shu jarayonda davom etish kerak. Bir kun chiqib, bir kun chiqmas. Kamida shu haftada 3 marta chiqib, har bitta trenirovkani o'tkazgan paytda bir qadam o'zini maqsadiga har bitta trenirovkada o'zining maqsadiga yetishgan bo'ladi. Yaqinlashgan bo'ladi. Yaqinlashgan bo'ladi. Har bitta o'tkazgan trenirovkani 2 ta qadam orqada bo'ladi. O'shaning uchun rezultat bo'lish uchun birinchi navbatda trenirovkalarni o'tkazmaslik kerak и albatta trener bilan trenirovka qilish kerak. Agar yaxshi trener bo'lmasa, bitta joy kichkina, bitta joy katta, mana unaqa neproporsionalni rivojlanadi. Har xil bo'lib qolishi. Lekin ko'pchilik bilasizmi, siz aytganday Mikhail, aynan o'sha trener olishni xohlamaydi. Men zalga boraman va o'sha o'zim shug'ullanaman deyishadi. Demak, chunki telefonlarda shunday dasturlar chiqib ketgan. Yo'q, chunki telefonga qaragan taqdirda ham baro texnikani bilmaydi, og'ir vez ko'tarib olishi mumkin, travma olishi mumkin. O'shaning uchun men trener olishi birinchi navbatda maslahat beraman. Kamida bir oydan 3 oygacha mana shu trener bilan trenov qilish shart. Endi mashg'ulotlar o'z yo'liga, lekin iste'mol qiladigan, yeb ichish degan masalalar ham bor, to'g'rimi? Endi juda tonusda bo'lish uchun badan yog'larni eritish uchun u parhez qilish kerak. Birinchi o'chirda parhez, 70% parhez, 30% trenirovka, o'shanda 100% rezultat bo'ladi. Agar parhez qilmasa, rezultat ham o'shanga rezultat ham yaxshi bo'lmaydi. Xo'p, endi hozir yana bir shartimiz bor. Siz bilan arm wrestling sharti ssenariy bo'yicha, lekin hozir kelishasizmi Otabek? O'ylanib turibman, xo'p. Menimcha yutqizib qo'yishim bu shubhasiz aniq, azizlar, tomoshabinlar. Shuning uchun hozir sizni do'stingiz bilan tashib yurgansiz, Shahzod bilan birgalikda 2-1 jangini bellashuvni o'tkazsak, qarshi bo'lmaysizmi? Shahzodjon, keling, marhamat. Men Otabek, bir o'zingizmassiz? Ha. Xo'rmi. Assalomu alaykum, xush ko'rdik. Do'stingiz Shahzodjon, endi sizga endi bu safar hozircha hazilomuz tarzi deylik, qarshi chiqadilar men bilan birgalikda. Marhamat, Mikhail. Shahzod. Qulayroq o'tirib olamiz. Qani? Oh, hayajonli daqiqalar sizlar tomoshabinlar. Demak, boshladikmi? 1 2 raqibga qarshi Mikhail Valinkin va Otabek hamda Shahzodjon. 1 2 3 Bilaman, men buni o'tirib turibman, lekin shuni o'tirib turishim ham yordam beradi. Qoyil. Ofarin, qarsaychalik qo'y do'stingizga. Yaxshi, murosasiz kechgan bellashuvda bahsda baribir sport yulduzi jahon chempioni Mikhail Valinkin g'oliblikni qo'lga kiritdilar. Hammasi haqqoniy bo'ldi, aziz do'stlar. Hattoki terlab ketdim. Shahzodjon, sizga rahmat kattakon. Ishtirokingiz uchun rahmat. Mikhail, mana shu mashqlar, mana shu jarayonlarni ob-havoga, ya'ni mavsumga aloqasi bormi yoki yo'qmi? Yo'q, hech qanaqa aloqasi yo'q. Odam o'zida xohish bo'lsa, maqsadi bo'lsa, havoga hech qachon qaramaydi. Yo'q, eshitganman, yozda ko'proq o'sha jismoniy mashqlarni biroz kamaytirish kerak, chunki yurakka bir ta'sir bo'lishi mumkin. Nojo'ya ta'siri yo'q, chunki hozir bizda juda ham ko'p mana shu trenajyor zallar ochilgan, hamma joyda kondisionerlar bor, zalda ham juda ham qulay imkoniyatlar, havo bo'ladi, o'shanga yarasha trenovka ham qilsa bo'ladi.
Demak, ob-havo hech qanday ta'sir o'tkaza olmas ekan sportga. Darvoqa, azizlarimiz, bugun 23-mart Butunjahon meteorologiya kuni ekan. Shunday ekan, shu munosabat bilan biz mana shu sohada faoliyat yurituvchi barcha xodimlarni bu bayram bilan, kasb bayramlari bilan chin dildan tabriklaymiz va Otabek dasturimizda navbatni ob-havoga beramiz. Albatta. Mikhail, undan avval menimcha meteorologlarimizni siz ham tabriklab o'tsangiz, ularga boshqacha bir zavq bag'ishlasa kerak. Barcha meteorologlarni bugungi bayramlari bilan tabriklayman. Azizlar, yorqin lahzalarga boy bo'lgan Shirchoy dasturi davom etyapti. Mikhail, shaxsan meni fikrimcha bugungi dasturimiz juda ham qiziqarli o'tdi nazarimda va bugun aynan mana shu dasturimiz davomida sizni qo'lga kiritgan yutuqlaringiz, ko'rsatgan tryuklaringiz, mahoratingizdan ko'ra ko'proq o'zbek tilida gaplashishingiz meni hayron qoldirdi, havasim keldi. Aytingchi, o'zbek tilida gaplashishni qachondan boshlagansiz? Endi O'zbekistonda yashaganimizdan keyin ona tilimiz deb hisoblayman. Har bitta fuqaromiz o'zbek tilini bilishi shart deb hisoblayman. O'rtoqlarim hammasi o'zbek. O'shaning uchun ham yoshlikdan bo'lsa kerak, shu o'zbek tilini o'rganib kelganman. Lekin gapirishlarda haqiqatdan da sof o'zbek tiliga monand bo'lgan bir ohang bor, qoyil qolmasdan iloji yo'q. Ha, albatta, bir qiyin so'zlar, murakkab so'zlarni ham o'zbek tilida bemalol ifoda etyapsiz-da. Keyin bir narsaga guvoh bo'ldim, Mikhail, aynan siz har bir g'alabadan so'ng albatta O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib suratlarga tushyapsiz va men o'zbek farzandiman deya baralla aytyapsiz. Bu ochig'i bizni ham faxrlantiryapti. Men chin qo'g'irimdan, ko'ngilimdan O'zbekistonni sevaman, vatanimizni sevaman. Xudo xolasa, mana shu O'zbekistonga umrim oxirigacha xizmat qilaman. O'zbek tilida so'zlasha olishingiz bu ham bir sizning yutug'ingiz. Keling, shu o'rinda biz sizga she'r taqdim etsak-da, uni teletomoshabinlarimizga mutolaa qilib bersangiz. Nima deysiz? Bu eksklyuziv tarzda bo'ladi, Shirchoy milliy telekanali muxlislari uchun. Harakat qilaman. Harakatda barakat deyshadi. Mana shu she'r, marhamat. Demak, aziz yurtdoshlar, diqqat qiling. Sport yulduzi, chempion Mikhail Valinkindan o'zbek tilidagi she'r. Muqaddas yering bor, qutlug' osmon bor, suyangan tog'ing bor, dilda imon bor. Ulug' Bog'istonga buyuk bog'bon bor, kaftinga ko'z soray dehqonim yurtim, o'zingdan urg'ilay bog'bonim yurtim. Afarin. Barakalla, bravo, tasanno. Qoyil. Bundan keyin o'zbekcha asarlarni ham o'qib turishni tavsiya qilamiz, Mikhail. Xudo xolasa. Sizda yaxshi chiqdi. Menga haqiqatdan da yoqdi. Aziz tomoshabinlarimiz, sizlarga ham menimcha ma'qul keldi degan umiddamiz. Mikhail, ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun sizga rahmat deymiz, minnatdorlik bildiramiz va albatta, bundan keyingi bo'ladigan musobaqalarda biz sizga faqat omad va omad tilaymiz. Doim g'alaba qozoning. Rahmat aytganingiz kelsin. Teletomoshabinlarimizga, milliy telekanal muxlislariga tilaklaringiz, aytar so'zlaringiz bo'lsa, marhamat. Sog'-salomat bo'linglar, yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Rahmat kattakon. Ko'rsatuvdagi ishtirokingiz uchun tashakkur. Bizga yaxshi yoki yomon hayot berilmagan, bizga hayot berilgan. Uni yaxshi yoki yomonga aylantirish faqat o'z qo'limizda. Aslida hayotda oq-u qora, shirin va achchiq, yaxshi va yomon yonma-yondir. Azizlar, hayot sizga imkoniyatlar taqdim etyaptimi? Bilingki, siz unga loyiqsiz. Bu imkoniyatlardan foydalanish esa faqat o'z qo'lingizda. Qadrli tomoshabinlar, bu Shirchoy ko'rsatuvining navbatdagi soni edi. Yaxshi kunlarda, yorug' yuz bilan yana milliy telekanalda ko'rishguncha. Omon bo'ling.